Масілка с Бельгентом. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, hürmetlik mumin musulmanlar. Üşbu mübarek Ramazan ayıda kılayatken berçe yakşı amellerimiz Allah'ın dergahıda kabul bulup, ajr-ı savablarını Allah Ta'ala barchamizga ko'paytirib bersin. Bo'layotgan turkum Ramazon sohbatlari ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Alloh haq subhanahu va taolo hozir iftorlik dasturxonlariga shay bo'lib, iftorlik vaqtini intizorlik bilan kutib o'tiribmiz. Mana shu holatda qilayotgan xayrli duolarimizni ham ijobat aylasin. Azizlar, bugün yana muhterem Yahya domlamızı taklif qilganmiz. Domla mana vaqtlarini ayamasdan taşrif qildilar. Qadamlarga hasanat. Allah ajrlarini bersin. Bugün yana inşallah domla bilan navbatdagi mavzuda sohbatlarimizni davom ettiramiz. Sohbatimizga kirishdan avval Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemning bir muborak hadisi şerifleri yodimga kelyapti. Ushbu hadisi şerifni İmam-ı Nesai ve hakimler Abu Umama raziyallahu anhu'nun vasiteleri bilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kıldılar. Abu Umama raziyallahu anhu etediler. Ey Allah'ın Resulü, minge Allah u bilen menfaati yetkize digen bir işke buyurin dediler. Şunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılıp ettiler ki, aleyke bis siyami fe innehu la misle lehu dediler. Unday bo'lsa o'zingga ro'zani lozim tutgin. Chunki ro'zani o'xshashi yo'q deganlar. Ana shunday, o'xshashi yo'q bo'lgan muborak ro'za tutishlik, muborak ibodatga bizni muyassar qilib turgan Alloh taologa o'zining ulug'ligiga xos hamd va sanolarimiz bo'lsin. Barcha-barchalarimiz ushbu kunlarni g'animat bilib, bu kunlarda chiroyli ibodatlar qilishga g'ayrat qilmoqimizni Alloh nasib aylasin. Domla, bugün inşallah sohbetimiz rozani buzadigan amallar degan mavzuda bo'lar ekan. Bu mavzu ham o'ziga xos mavzu. Chunki xalqning ichida nima narsalar rozani buzadi, nima narsalar buzmaydi, mana shu tushunchalarda bir oz chalkashlik bor. Ba'zan eshitib qolamiz, bevosita o'zimizga savol bo'lib keladi. Ba'zan mutlaqo rozani buzmaydigan amallar bilan odamlar rozan buzulup ketdi deb, keyin davom rozani buzib qo'yib, mana shunaqa tushunmovchiliklar bo'ladi. Ba'zan rozani aslida buzadigan amallarni qilib odamlar bu rozani buzmaydi deb o'zini rozadordek his qilib yurgan insonlar bo'ladi. Bu juda muhim mavzu, bilishimiz bo'yicha. Shuning uchun bugun rozani buzadigan amallar, buzganda ham bir buzadigan amallar bor, ular ham qazoni ham kafaratni vojib qiladi. Ikkinchi bir holat bor, roza buziladi-yu, lekin kafaratsiz Ramazondan keyin bir kuniga bir kun qazo qilib beriladigan buzadigan holatlar bor. Mana shular haqida batafsil to'xtalib o'tishimiz kerak. Bir suhbat qilib berasiz inshaalloh. Rahmat ustoz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin va salatu va salam ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ecmain. Haqiqatda bu roza mavzusida eng asosiy masalalardan, ya'ni roza durust bo'lish kerak, sahih bo'lish kerak va Alloh taolo mu'min insonni zimmasiga vojib qilgan roza o'sha tutilgan roza bilan soqit bo'lish kerak. Va undan ko'zlangan maqsadlar, savoblar hosil bo'lish kerak. Ro'zani buzadigan amallarni avval boshdan o'zi ikkiga taqsimlab olsak bo'ladi. Ya'ni ro'zani buzadigan amallar va buzmaydigan amallar. Keyin o'sha ro'zani buzadigan amallarni o'zini faqat qazoni vojib qiladigan ro'zani buzuvchilar va qazo ham kafforatni vojib qiladigan ro'zani buzuvchilarga bo'lishimiz kerak bo'ladi.
O'zi asli qiyos qoidasiga ko'ra ro'zani ichga kirgan narsa buzadi. Ichdan chiqqan narsa emas. İçten, insanın içinden çıkadigenlerse bu tahoratni buzadı. Rozani emas. Lekin içke kirgenlerse bu rozani buzadı. Lekin har doim ham içke kirgenlerse rozani buzavermeydi. Har qanaqa narsa. Masalan, hammamizga ma'lum yuzni yuvamiz, tahorat qilamiz yoki g'usl qilamiz. Bunda siz xohlaymizmi, siz bilan biz xohlamaymizmi? İnsonni badanidan namlik badanga so'riladi. Kapillar teshiklar deymiz, mana teridagi o'sha joylardan namlik insonga kiradi. Mana o'zimiz bilamiz, ro'zada sovuq suv bilan yuvinadigan bo'lsak, unda azgina qandaydir chanqoqlar ketadi. Demak, bundan ko'rinadiki, unga suv shimilyapti badanga, lekin buni ro'zani ochadi deb bironta bir ulamolar aytmagan. Shunday ekan, demak, ro'zani ichga kirsa ham, lekin ro'zani buzmaydigan holatlar mavjud. Har qanday ro'zani ochadigan, buzadigan narsalar ro'zani buzadi, lekin kafforatni buzadiganlar ularning ichida ba'zilari bo'ladi. Ro'zani buzadigan narsalar bular ozuqa bo'lgan va insonni tanasiga manfaat keltiradigan, masalan, doriga o'xshagan narsalarni iste'mol qilish asosiy ro'zani buzuvchi narsalar hisoblanadi. Endi mana shuning ma'nosida bo'lgan, shunga o'xshash bo'lgan, insonning badani uchun manfaatli bo'lgan narsa yeb ichishdan boshqa bir holatlar bilan ichkariga kiradigan bo'lsa ham bunda ham ba'zi holatlarda ro'zalar buziladi. Masalan, burundan dori yoki suv tomizadigan bo'lsa, u halqum orqali ichga o'tgan uchun bunda ham ro'za buziladi. Yoki orqa mahrajdan biror bir narsa kiradigan bo'lsa, suvmi yoki mana biz odatda ba'zi kasalliklarda svicha degan narsalar bo'ladi. Bu narsalar qo'yiladigan bo'lsa, bunda ham ro'za buziladi. Bundan tashqari ozuqa bo'lmaydigan, dori bo'lmaydigan narsalar ham ba'zi holatlarda ro'zani buzadi. Bular faqat insonni og'zidan, halqumidan kiradigan bo'lsa, masalan, ozuqa bo'lmagan kesak yoki tosh yoki shishaga o'xshagan narsalarni yutib yuborsa yoki pochoqqa o'xshagan narsalar, ozuqa sifatida yeyilmaydigan pochoqlar bo'ladigan bo'lsa, bular ham ro'zani buzuvchilar hisoblanadi. Yana eng ko'p so'raladigan masalalar bor, ukol masalalari. Hozir kunda ulamolarimiz bilan o'zimiz O'zbekiston musulmonlar idorasi tarkibidagi ulamolarni xulosalariga ko'ra odam mushaklariga qilinadigan roza ukollar bilan rozalar ochilmaydi inshaalloh. Lekin tomirdan ukol qilinadigan bo'lsa, bu narsada azgina ixtiloflar bor. Aslida tomirdan qilingan ukol ham insonni javfiga, ya'ni qorin bo'shlig'iga kirib bormaydi. Faqat tomir orqali shu aylanib o'zini vazifasini bajaradi, insonga manfaat keltiradi. Shu masalada ba'zi ulamolar, dunyo ulamolarining ba'zilari ro'zani ochmaydi desalar, ba'zilari ro'zani ochadi deydilar. Lekin bizni xulosamizga ko'ra buni bir jihatiga e'tibor beryapmiz, ya'ni ulamolar shunday deyshyapti. Inson tomirdan ba'zi bir suyuqliklarni, dori-darmonlarni ulab qo'yadigan bo'lsa, masalan, oylab, kunlab u ozuqasiz yashashi mumkin. Demak, bundan ko'rinadiki, insonni go'yoki ozuqani halqum orqali bo'lmasa ham, tomir orqali insonga to'liq o'sha yashab turishni ta'minlaydigan ozuqani berish mumkinligi e'tibordan buni ham biz ro'zani ochadi, lekin faqat qazo vojib bo'ladi degan xulosaga kelib turibmiz hozir. Inshaalloh. Bundan tashqari yana mana ro'zani ochadigan holatlardan bir ayol bilan erkak o'rtasidagi muosharot, jinsiy muosharot ham ro'zani buzadi. Va bu qasdan bo'lgan paytda va haqiqiy tom ma'noda bo'ladigan bo'lsa, bu kafforatni ham vojib qiladi. Aslida ro'zada kafforatni vojib bo'lishi borasidagi nas aynan mana shu borada kelgan. Nabi alayhisolatu vasallam huzurlariga bir sahobiy radhiyallohu anhu kelib, "Ey Rasululloh, halok bo'ldim va halok qildim" dedilar. Shunda Nabiy alayhissalotu vasallam aytdilarki, "Nimadan halok bo'lding?" dedilar. "Seni nima halok qildi?" dedilar. U kishi, "Ramazonning kunduzida ayolim bilan yaqinlashib qo'ydim" dedilar. Shunda Nabiy alayhissalotu vasallam, "Unday bo'lsa, qul ozod qil" dedilar. Shunda sahobiy radhiyallohu anhu, "Men bunga qodir emasman ey Rasululloh" dedilar. Shunda Nabiy alayhissalotu vasallam, "Unday bo'lsa 60 kun, 2 oy roza tut" dedilar. U kishi aytdilarki, "Bunga qodir emasman" dedilar. Yana ba'zi rivoyatlarda ey Rasululloh o'zi bugungi kundagi shu tushib turgan mushkilotimga o'zi asr roza sabab bo'lmadimi degan so'zlarni aytadilar.
Şimdi Nabi Aleyhissalatu vesselam biroz kutup durdular. Bir zambilde hurma keltirishdi. Ya'ni ey Rasululloh, muhtojlarga bering deb sahobiylarning odatlari bordi, ba'zi narsalarni olib kelishardi. Shunda Nabi Aleyhissalatu vesselam mana shu xurmoni olgin va Madinada kambag'allarga o'zing nomingdan tarqatgin, sadaqa qilgin dedilar. Shunda bu kishi ey Rasululloh, Madinaning hududini ichida mendek va oilamdek kambag'al yo'q dedilar. Shunda Nabi Aleyhissalatu vesselam unday bo'lsa, o'zing oilang bilan shuni yegin va bu faqat sen uchundir, sendan keyingilarga bunday ruxsat yo'q dedilar. Bundan ko'rinib turibdiki, aynan mana shu qasddan bilib turib ro'zani buzadigan amalni qildilar, Nabi Aleyhissalatu vesselam unga kafforatni vojib qildilar. Boshqa yeb ichish haqida sarohatan ro'zani buzishi haqida dalil vorid bo'lmadi shariatda. Biroq bizning Hanafi mazhabi ulamolari aynan mana shu voqeadan olib aytadilar, bu ilmiy tilda aytadigan bo'lsak, dalolatun nas yo'li bilan yeb ichish bilan roza buzishga ham dalolat qiladi. Ya'ni inson yeb ichish bilan ham agar rozasini buzadigan bo'lsa, kafforat vojib bo'laveradi, chunki bu xuddi mana shuning ma'nosidadir dedilar. Endi dalolatun nas degan so'zni ham yengilroq bir tushuntirib ketadigan bo'lsak, oyat karimada Alloh subhanahu va taolo ota-onaga nisbatan noqobil munosabat bildirgan farzand haqida masalan wala taqullahuma uffin degan. Ota-onangizga uf demang degan. Mana shu oyatdan ulamolar olib aytadilar, bu yerda ota-onaga aziyat bermang degan ma'nodadir. Shundan kelib chiqib, ota-onaga aziyat beradigan har qanday narsalar harom bo'ladi deydilar. Masalan, urish, Alloh asrasin, so'kish, jirkishga o'xshagan narsalarning barchasi harom bo'ladi va bu bilan inson Alloh asrasin ota-onasiga oq bo'lib qoladi. Bu yerda Alloh subhanahu va taolo ota-onaga aziyat berishning eng yengil turini zikr qildi, ya'ni uf deyishni. Xuddi shuningdek, oyatga hadis sharifda yuqorida aytib o'tganimiz Ramazon haqida vorid bo'lgan hadis ham Ramazonni buzuvchi holatlardan bittasi haqida vorid bo'ldi, lekin bu yerdagi maqsad aynan o'sha yo'l bilan ro'zani buzgani uchun emas, balki qasddan Ramazonning kunduzida roza tutib, keyin uni qasddan buzib yuborganning oqibati shunday kafforatni vojib qiladi degan ma'noda bo'lgan uchun ulamolar yeb ichish bilan ham roza buziladi va unda kafforat vojib bo'ladi deydilar. Domla, shu o'rinda bir gap Muhammad Rafi Usmoniy rahmatullohi alayh maqolatlarida bir gap aytgan ekanlar. Ro'zani asli buzadigan narsalar insonning ichi. Endi hozir siz ham eslab o'tdingiz, shuni alohida bir qayd etgan ekanlar. Ya'ni dimoq, oshqozon va ichaklar. Dimoqga masalan burundan kirgan, og'izdan kirgan narsalar ikkalasining yo'li ichkarida birlashib ketadi. Shu ma'noda o'sha burunni ochadigan, sepiladigan ba'zi bir vositalarni ham dimoqqa o'tganligi uchun ochadi deb katta ehtimol bilan shunga fatvo berilgan. Undan keyin og'izdan kirib, tomoq orqali oshqozon yo'li qoringa tushadi va albatta orqa mahrajdan kirib ketadigan narsalar ham demak ichaklarga o'tganligi uchun bu ro'zani ochishlikdagi asosiy holat shu deganlar. Bu masalalardan nima xulosa qilinadi desa, o'sha hozir mana qiyoslarni keltirib chiroyli tushuntirib berdingiz. Masalan, agarchi nas o'sha er-xotin sahobai kirom ro'zani kunduzida muomala qilib qo'yganliklari uchun ularni zimmasiga kafforat vojib bo'lganligi haqiqatda bu hadislarda kelgan. Endi bu yerda yana bir narsa, Ramazonni hurmatini oyoq osti qilish ma'nosi kafforatga dalolat qilyapti-da. O'sha inson ro'zani tutib shar'iy bir uzr bo'lmasa, unda bir shar'iy ochib yuborishlikka zarurat bo'lmasa yoki kimdir tomonidan majbur qilinmayotgan bo'lsa, o'z ixtiyori bilan ochib yuboradigan bo'lsa, bu odamni shu qilgan jinoyati Ramazonni, ya'ni ro'zani hurmatini oyoq osti qilish bo'ladi. Ana shuni jazosi o'laroq bu odam endi kafforat zimmasiga vojib degan gap, demak, kitoblarimizda bayon qilindi. Shu o'rinda ro'za xohlaganda tutib, xohlaganda ochib yuboradigan narsa emasligini, insonlar, mu'min musulmonlar bu narsani
yani ciddi kabul kılışlıklarını, roza bu büyük ibadet ve onu kastan açıp yuvarılgende onu şu en kemede hazır bizi şeraitimizde iki ay roza tutup onu yan peyderpey arkasını üzmesten hiçbir arada fasılasız tutup berip şunu cerimesinden kurtuluşluğu lazım bu kalışlığını Allah'a da tekitle koyuşumuz gerek. Şimdi Damla yana bir narsa hazır bana keffarat vacib kıladigan cinayetler hakkında gepleştik de indi. Lekin rozanı keffaratsız hem buzup yuvarıp yani rozanı buzup keffaratsız buzgen künüge yine kaza tutup beredigen haletler hem var. Bu hakkında bir toktalip etsek. Yani bir narsa isim geçişte aldın ki meselede rozanı takitleş meselesi de. Hakikatte İslam rükünlerden biri de roza. Bazılar bu narsani esdan chiqarib qo'yadi. Unday emas. Bu İslomning 5 ta rukunining biri bu roza. Qarang, yana ta'kidlanishiga yana bir dalillardan biri Ramazon kunida bir inson boshqa bir rozani tutsa ham o'sha Ramazondan o'tib ketadi. Qarang, Alloh taolo shunaqangi muhim bir ibodat qilganki, bu Ramazon rozasini o'sha kunda qazosini tutsa masalan, qaysidir qazo yoki nafil tutadigan bo'lsa o'zicha nafil deb niyat qilib tutadi. Degan bo'lsa ham baribir Ramazondan o'zi aylanib bo'ladi. Yana bitta ta'kidlanadigan o'rni, hattoki bir odam Ramazon ro'zasini ertalab tutib, keyin buzib yubordi, deylik. Buzib yuborgandan keyin ham kechgacha yana hech narsa yemaslik, o'sha Ramazonda ro'za tutsa qanday bo'lsa, o'shanday kunini o'tkazlik yana vojib bo'ladi. O'sha siz aytgandek, Ramazon kunining haqqini ado qilish vojib bo'ladi-da. Bu narsa demak, Ramazonga sal mazam bo'lmayapti. Endi sal bugun ko'proq ish rejalashtirib qo'ygan edim. Unaqa narsalar bilan bahona qilib roza tutmaslikka yurmaslik kerak. Bu juda ham muhim, ehtiyot bo'ladigan narsalardan biriligiga dalolat qiladi. Xo'p, endi keyingi masala roza buziladi, lekin kafforat vojib bo'lmaydigan holatlar keladigan bo'lsak, oldingi bir suhbatlarimizda ham eslasangiz aytib o'tdik bu haqda. Endi hozir batafsilroq gaplashamiz bu haqda. Kafforat vojib bo'ladigani faqat va faqat Ramazonning adosi kunida vojib bo'ladi. O'sha Ramazonni qazo qilgandan keyin qazosini tutayotgan paytda agar qasdan buzsa ham u yerda kafforat vojib bo'lmaydi endi. Ya'niki, masalan bir kishining qazosi bor. Shunday. Zimmasida. Aytaylik, bir ayol kishi uzrli bo'lib roza tuta olmagan. Zimmasida qazosi bor. Ramazondan keyin shu qazoni tutyapti-yu, bir rozani ochib yubordi. Buzib qo'ydi. O endi o'zi aslida uni zimmasida farz edi. Qazosini tutish ham farz edi. Ramazonni adosini tutish ham farz. Xuddi shuningdek qazosi ham farz edi-yu, ammo qazoni tutayotganda buzib qo'ygan inson u erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, zimmasiga kafforat vojib bo'lmaydi. Kafforat vojib. Yana o'sha buzib qo'ygan kuni boshqatdan bitta qazosini tutib bersa, demak zimmasidan soqit bo'ladi. Shunday. Masalan, Ramazon rozasi farz deymiz, qazoni ham farz deymiz. Shu qatori masalan nazr qilib ham roza ba'zan farz bo'lib qolishi mumkin, ya'ni amaliy farz deymizmi buni. O'shani ham hattoki masalan tutayotgan paytda hattoki bir kunga tayin qilib nazr qilgan bo'lsa ham, masalan farzandim o'qishga kirib ketsa, o'sha kunni rozasini tutish zimmamga farz bo'lsin, Alloh uchun desa, u nazr bo'lib qoladi yoki nazr qildim desa, o'shani buzsa ham hattoki kafforat vojib bo'lmaydi. Juda ham muhim, u ham farz rozaga aylanadi. Shunday bo'lsa ham kafforat vojib emas. Demak, bu kafforat vojib bo'lishi, ya'ni siz aytgandek uzluksiz 2 oy tutib berishni vojibligi, bitta qulni ozod qilish yoki vojibligi, 60 ta miskinni bir kunlik qornini to'ydirishdek katta, masalan, moliyaviy ham xarajat, uchalasidan birini navbat bilan tanlanadi-ku, ketma-ketlikda. Birinchi qul ozod qilish, keyin roza tutish, keyin unga qodir bo'lmasa 60 ta miskinni to'ydirish. Bu darajada kafforatni vojib qilinishi, demak, rozani juda ham muhimligiga dalolat qiladi. Yana o'sha mavzuga qaytaylik, qazonigina vojib qiladigan holatlarga. Qazonigina vojib qiladigan holatlar inson birinchidan qasddan eng qattiq ta'kidlangan rozani buzayotgan bo'lish kerak. Qasddan deganimiz bilib turib, eng qat'iy ta'kidlangan oyat bilan qat'iy sobit bo'lgan roza bu Ramazonning adosi va u yerda ozuqa bo'ladigan yoki insonga manfaat bo'ladigan narsani halqumdan kirishi bilangina roza qazosi vojib bo'ladi. Haligi erkak ayol bilan bo'ladigan munosabatdan tashqari. U ham kiradi, demak, unda ham qazo vojib bo'ladi, ham kafforat vojib bo'ladi.
Bular nima bo'ladi desa, masalan, odatda oziqa sifatida yeyiladigan, ichiladigan narsalar dedik yoki dori-darmon dedik. Mana shundan boshqa har qanaqa holatlarda agar roza buzilsa, faqat biz aytamiz, qazo vojib bo'ladi, kafforat vojib bo'lmaydi. Lekin biz bu narsalarni ko'p sodir bo'ladigan holatlarni sanab o'tishimiz kerak. Masalan, oziqa bo'lmaydigan narsalarni yeyish. Misol uchun tarvuzni pochog'ini inson odatda yemaydi. Lekin agar u odatda dori sifatida yeyayotgan inson bo'lsa, rag'bat bilan qasddan yesa, unda ham baribir kafforat vojib bo'lib qoladi. Buni ulamolar kesak yeyishga o'xshatadi. Mana Hazratning kitoblarida ko'rib, bugungi ayni mavzuda ko'rayotganda qaradik. Kesak yeyishni dori sifatida yeyishga odatlangan inson bo'lsa, uni rag'bat qilib, rohatlanib, xohlab yegani uchun kafforat vojib bo'lib qolaveradi. Ya'ni inson o'zini xususiyatidan ham kelib chiqadi. Yoki ba'zi bir narsalarni yeyish ba'zi bir millatlarda urfga kirib ketgan bo'lsa, ba'zi millatlarda undan jirkaniladigan bo'lsa. Mana shunaqa paytda masalan chigirtka yeyish o'zi halol, qaysidir yurtlarda unga odatlangan bo'lsa, ba'zi joylarda jirkanadigan narsa bo'lsa, og'ziga kirib ketsa, yutib olsa misol uchun, unda qazo vojib bo'ladi, xolos kafforat vojib bo'lmaydi. Yoki burnidan kiradigan odatiy mahraj bo'lmagani uchun unda ham faqat kafforat vojib bo'lmaydi, qazo vojib bo'ladi. Haliga aytgandek, ukolda ham faqat qazo vojib bo'ladi, kafforat vojib bo'lmaydi, agar u tomirga olinadigan suyuqlik bo'lsa. Yana bir odam ro'zasi ochilib ketdi. Ro'za ochilgandan keyin ham biz yana yemasdan, ichmasdan tiyilish vojib deb aytdik. O'sha paytda ham endi qasddan yeb ichib qo'ysa, endi unga yana bitta qazo vojib bo'lib qolmaydi. Chunki u ochilib ketgan ro'za, endi buni bu yoqdagi tiyilish u imsok bo'ladi xolos. U savun bo'lmaydi, ya'ni ro'za bo'lmaydi. Lekin vojib amal. Vojib amal, endi ochilib ketdi deb nima qilish kerak emas. Yana shu o'rinda ro'zani ochadigan ishlar insondan xatoan sodir bo'lsa ham. Ya'ni bunga ham bir to'xtalib o'tish kerak. Masalan, bir inson tahorat qilyapti. Og'ziga suv olganda bir oz be'tibor bo'ldimi, o'zi xohlamagan ravishda halqumga suv o'tib ketib qoldi. Masalan, yoki burunga suv tortganda dimoqqa o'tib ketib qoldi. U xohlagani yo'q edi, ammo o'zi bilib turibdi ro'zasi buzilib qolganini. Bu qasddan qilmaganligi uchun shu kunni, demak, imsok qilib, ya'ni kunni qolgan qismini, ya'ni yemasdan, ichmasdan ro'zani ehtiromini qilib iftorlikkacha boradi, ammo Ramazondan keyin imkon topilishi bilan shu kun uchun bir kun qazo tutib beradi, zimmasiga kafforat vojib bo'lmaydi. Bularning nomini xatoan buzilish deb atasak, xalqqa ham tushunarliroq bo'ladi. Mana shu xatoan buzilish ma'nosi ko'p uchraydi xalqning ichida. Odatda 11 oy tahorat olganda og'izni g'arg'ara qilib chayish, burunga astoydil suv olib, burunni tozalash inson o'rganib qolgan. Yana o'zi xohlamagan ravishda shu ishni bajarib qo'yadida, roza buzilib qolish ehtimollari bor. Keyin o'sha bizi xalq tilida mustahab deyiladi, o'sha suv bilan poklanish ma'nosida e'tibor berilsa, o'sha fiqh kitoblarimizda ro'zador odam suv bilan poklanayotgan vaqtda bir oz ehtiyot bo'lib, o'sha orqa mahrajdan suv kirib ketmasligini ehtiyotini qilib tozalansin degan ko'rsatmalar bor. Lekin ro'zadan tashqari vaqtda uni aksi. Aynan bunga muxolifat ma'no bor, ya'niki astoydil tozalasin. Endi ushunga o'rganib odatlanib qolgan inson orqadan ham masalan shu o'zi xohlamagan ravishda tozalanayotganda suv kirib ketib qolishligi ham shu xato anga o'tib ketib qoladi. Roza buziladi, ammo zimmaga qazo vojib, kafforat vojib bo'lmaydigan holat bo'ladi. Endi shu o'rinda yana bitta nozik o'ringa to'xtalib o'tish kerak domlar. Bir odam o'sha nosiyan, ya'ni unutgan holda yeb ichyapti. Yedi, ichdi, aytaylik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni Alloh mehmon qildi, yediribdi, ichiribdi deganlarda shunaqa esdan chiqarib yegan odamni shanida. Ammo yeb ichyapti-da, og'zida luqmasi bilan turibdi. Shu paytda xayoliga keldi. Ro'zadorligi xayoliga keldi. Endi shu og'zi degani yutmasdan tashlab yuborsa ro'zada u odam. Shunday. Ammo keyin shuni yeb qo'yoqli, yutib qo'yoqli og'zimdagi tayyor luqmani desa, shu bilan ro'zasi buzilishligi, ya'ni yuzaga keladi. Endi bunda qasd bo'lgani uchun kafforat ham vojib bo'ladi. Bunda juda ehtiyot bo'lish kerak. Shu og'izdagi qultum suv bo'lsa, shunday. Endi mana shu o'rinda yana bir narsa, ulamolarning bir tavsiyalari ham bor ekan. Bir odam ro'zador, ya'ni Ramazonda turibdi.
yeb içi yaptı. Biladi o adam roza tutgan. Bu yoqda ko'rgan odam uni rozadorligini bilyapti. Shunda darhol eslatilsin, iyi rozasan degan ma'noda unga tanbeh bersin u odam demak to'xtasin. Mo'min musulmon rozadorlar ayni paytda Allohni zikr qilib duoda bo'lib turibdilar. Ana shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam rozador odamni iftorlik paytidagi duosi qaytarilmaydi deganlar. Maqom o'ta ortiq. Maqom nihoyatda ortiq. Allohning amriga so'zsiz bo'ysunib turibdilar. Shu paytda Allohning rahmati ularning ustiga nozil bo'ladi-yu, bular nima xayrni Allohdan so'rasalar ijobat bo'lishligi bu tajribada ham ko'rilgan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ham aytganlar. Alloh taolo ilohim yurtdoshlarimiz, butun yer yuzidagi mu'min musulmon ro'zadorlar qatorida yurtdoshlarimizni ham qilayotgan xayrli duolarini ijobat aylasin. Tutayotgan ro'zalarimizni Alloh taolo qabul aylasin. Xulosa qilib bugungi suhbatimizga yakun yasar ekanmiz. Alloh taolodan umid qilib yana takror mana shunaqangi diniy ma'nodagi suhbatlarda ko'rishib bormoqligimizni Alloh nasib muyassar qilsin. Va albatta yurtdoshlarimizdan iltimosimiz bo'ladi, mu'min musulmonlardan albatta o'sha ijobatlik, xayrli duolarida bizlarni ham bir eslab qo'ysalar degan umidimiz bor. Albatta ularning duolari ijobat bo'lishligidan umid qilamiz. Shuning bilan aziz mu'min musulmonlar, bugungi suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Alloh taolo qilayotgan barcha yaxshi amallarimizni dargohiga qabul aylasin. Kelasi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Маселка, сіз білген там. Рамазан, ол әкі Рамазан.